Bugun yangi O'zbekistonning keng ko'lamli islohotlari zamirida inson qadri va uning manfaatlari mujassam. Bu esa odamlarning hayotini mazmunli va farovon qilish, ular uchun munosib turmush sharoitini yaratishni taqozo etadi. Binobarin har bir inson o'zi istiqomat qilayotgan hududning obod maskanga aylanishni istaydi. Yo'llar ravon bo'lsa, zamonaviy bog'cha, maktab, tibbiyot muassasalari bunyod etilsa deydi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari Navruz Rizayev, G'ayrat Abdiyev Urgut tumanidagi 154-chi umumta'lim maktabida amalga oshirilayotgan ulkan islohotlar va uning bajarilishi, davlatimiz rahbarining bu borada e'lon qilgan navbatdagi farmoni hamda kengaytirilgan videoselektorda ta'lim tizimini tubdan yaxshilash, bu borada belgilangan chora-tadbirlarni amalga oshirish yuzasidan pedagoglar bilan uchrashuv o'tkazishdi. Muloqot doirasida bugun sohaga qaratilayotgan e'tibor, yaratilayotgan imkoniyatlar, o'qituvchining mavqei oshganligi, bu esa ta'lim tarbiya sifatini yuqori bosqichga ko'tarishni taqozo etishi ta'kidlandi. Oliy Majlis deputati kimni oldida hisobdor? O'zining saylovchisini oldida hisobdor. Shuning uchun biz hamisha manzilma-manzil yurib mahallalarda vaziyatni o'rganamiz. Yo'llar bormi, maktablar bormi, boshqa masalalar, ijtimoiy, iqtisodiy masalalar bormi? Hamma-hammasini o'rganib ularni muammo tug'ilgan bo'lsa hal qilishga harakat qilamiz. Bizga odatimizga aylangan. Kerak bo'lsa saylovchiga murojaat qiladigan bo'lsa haftasiga ham kelamiz o'zimizning okrugimizga. Bundan tashqari bizni an'anaga ko'ra hamma Oliy Majlis deputatlari oyning oxirgi haftasida o'zlarining okruglariga chiqib ketib saylovchilarning uchrashuvlarini o'tkazadi. Bu yerda nimalarga e'tibor beramiz? Bu yerda biz prezidentimiz olib borayotgan katta ijtimoiy, iqtisodiy siyosatni kengroq targ'ib qilamiz. Odamlarga tushuntiramiz, nima bo'layapti hayotimizda, qanday o'zgarish bo'layapti, biz nimaga qadam qo'yyapmiz, renessans nima? Mana ta'lim e'tibor nima, ma'naviyatga e'tibor nima, mahallaga e'tibor nima, qanday obod qilish kerak, mana qanaqangi masala bo'lsa qarorlar, farmonlar nazorati kelib xalqqa yetkazib, mana shuni joyida hal qilishni mexanizmlarini ishlab chiqamiz ijro hokimiyati bilan birga. Qayd etildiki, o'rta ta'lim tizimini zamon talablariga moslashtirish, umumiy o'rta ta'lim muassasalarida darsliklarni yangilash dasturini amalga oshirish uchun davlat budjetidan 605 milliard so'm ajratilishi, 141 mingta yangi o'quv o'rinlari yaratilishi va ularning soni 2026 yil yakuniga qadar 6.4 milliongacha yetkazilishi yurtimizda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar natijasidir. Deputatlar tumandagi 81-chi, 84-chi, 4-chi umumta'lim maktablari hamda Birlik Qing'ir mahalla fuqarolar yig'ini faoliyati bilan tanishdi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari o'rganishlar davomida maktablarning holati, darslarning sifati, ustozlarni o'ylantirayotgan muammolarga alohida to'xtalindi. Maktabimizda 1106 ta o'quvchi ta'lim tarbiya olib kelmoqda. Maktabimiz 2 navbatda tashkil qilingan. O'qituvchilarimiz o'z navbatida kelib mana o'quvchilarga ta'lim beradi. Hozirgi kunda mana prezidentimiz sport sohasiga juda katta e'tibor qaratgan. Bizning maktabimizda ham o'quvchilarimiz sportning pinchak slat musobaqasi bo'yicha juda ko'p turnirlarda ishtirok etib kelishmoqda. Ulardan Osiyo chempionlari, O'zbekiston chempionlari chiqqan. Bugungi kunda maktabimizning ular faxri hisoblanadi. Deputatlik so'rovining ijobiy natijasi o'laroq Urgutning Chag'izmon qishlog'idagi 4-chi umumta'lim maktabiga 360 o'rinli qo'shimcha bino qurilish ishlari boshlandi. Maktab binosi shu yilning avgust oyida foydalanishga topshiriladi. Me'moriy bichim, zamonaviy jihozlanish ham shunga yarasha bo'ladi. Urgut tumanidagi 1000 o'ringa mo'ljallangan 81-chi umumta'lim maktabi uzoq yillar ta'mir talab holatda edi. Endi deputatlik so'rovi va xalq vakillarining ijro hokimiyati, vazirlik hamkorligi natijasida maktabda kapital ta'mirlash ishlari boshlandi. Qo'shimcha 360 o'quvchiga mo'ljallangan bino ham qad rostlamoqda. Bu maktabimiz 1992 yilda o'z faoliyatini boshlagan. Xo'p, 30 yil mobaynida mana shu maktabimizni qayta ishlash, ta'mirlash ishlari azaldan mana shu orzusi bo'lib kelgan. Bugungi orzularimizga erishdik desak ham bo'lamiz. Bugungi kunda maktabimiz o'quvchilari 624 o'ringa ega, 2 smenada o'qiymiz. Deputatlar joriy yilning fevral oyida Urgut tumani Qorabuloq mahallasidagi 87-chi umumta'lim maktabining 2021 yilda qurilgan 240 o'rinli qo'shimcha binosidagi qurilish ishlari yakuniga yetkazilmaganini, bajarilgan ishlar sifati ham talabga javob bermasligini aniqlagan edilar. Tuman mas'ullari esa bir oy muddatda muammoni bartaraf etishga so'z berishgandi. Takror o'tkazilgan o'rganishdan ma'lum bo'ldiki, maktabda biror amaliy ish bajarilmagan, hovli betartib, qarovsiz holda, devorlar nuray boshlagan, olib kelingan stol-stullar, parta va boshqa jihozlar esa maktab yo'lagida sochilib yotibdi. Urgutni Samarqand shahri bilan bog'laydigan asosiy yo'llardan birining 9 kilometri ta'mir talab bo'lib, aholini qiynab kelayotgan muammolardan biri edi.
Mana şu köçemiz bir neçe yıldan beri tamir talep idi. Bu hiç kim itibar bermasaydı. Hazır mana deputatlarımız gelip uçraşuv kılıp joylarda öz joyida körgende mana karan körüp turibsiz hammasi hayron qilyapmiz. Deputatlarga ishonch bo'ldi. Shu bilan birgalikda ichimlik suvi yo'q edi, qishloqda ishida ishlamas edi. Qarib 20 yildan beri mana shu mashinalarimiz ishlamas edi. Mashinalarda ishlatib hozir xalqimiz krandan suv ichyapti. Shundan so'ng deputatlar jamoatchilik vakillari ishtirokida tumanning G'oz qishlog'ida bo'ldilar. Hududda yurtimizda amalga oshirilayotgan iqtisodiy islohotlar natijasida xalqimizning turmush darajasi sezilarli ravishda yaxshi tomonga o'zgargani, odamlarning turmush farovonligi ortganligini ko'rish mumkin. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari har oyning yakuni bilan o'z okruglarida saylovchilar bilan uchrashib, ularni qiynab kelayotgan dolzarb masalalarni, muammolarni bartaraf etish bo'yicha aniq amaliy chora-tadbirlar belgilangan. G'oz va uning oldi qishloqlarida 50 mingdan ortiq aholi uchun birorta bankomat yo'qligi, zarurat uchun tuman markaziga borishga majbur bo'layotganliklardan ovoragarchiliklarga chek qo'yish uchun aholi qishloq markaziga bankomat o'rnatib berishni so'rashdi. Fuqarolarning murojaati joyida ijobiy yechim topilishi ta'minlandi. G'oz qishlog'i markaziga bankomat o'rnatildi. Urgut tumanidagi 4R47 avtomobil yo'lining tuman markazidan M39 avtomobil yo'li bilan tutashgan joygacha bo'lgan masofa 24 kilometrni tashkil qiladi, deydi tuman ichki ishlar bo'limi yo'l harakat xavfsizlik bo'limi boshlig'i Bahodir Xolmonov. Yo'l tekis va chiziqlar chizilib, belgilar o'rnatilgan. Yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida mana shu 24 kilometr masofaga 2020-2021 yillarda 9 svetofor o'rnatildi. Mana bu hududda 2020-2021 yillarda tungi paytlarda piyodalar bilan bog'liq transport hodisalarining soni ortib ketdi. Shu bois tuman hokimligi va deputatlar yordamida tuman markazidan Qing'ir mahallasigacha bo'lgan 8 kilometrlik yo'l yana ham kengaytirilib, tungi yoritish moslamalari o'rnatildi. Hali qiladigan ishlarimiz ko'p, chunki mana bolalar sportlari bo'yicha ancha majmualarni barpo etish kerak, bizda imkoniyatlar bor. Stadionlar turibdi, ularni ishga tushirish masalalari bor. Ekologiya masalasida bizda ancha muammolar bor. Urgut hududida chiqindi tashlaydigan joylar ham muammo. Masalan, qishloqlar soylarga, kanallarga tashlayapti. Biz hozir aytayapmiz, tashlamanglar. Endi mahallalarga da'vat qilmoqchimiz, chorlamoqchimizki, shularda bir katta chuqurlar, xandaklar qazib, o'sha yerga tashlasin, ustini yopaylik. Yoki bo'lmasa qanaqadir bir chorasini ko'rish kerak. Mana shu narsalar bizni hali o'ylantirib turibdi. Bundan boshqa masalalar ham bor. Bizda Urgutda iqtisodiy zonalar bor mana. Erkin iqtisodiy zona. Bu yerda masala yo'q. Masalan, meni okrugimda 5000 ga yaqin odam ish bilan ta'minlangan Urgut bo'yicha shu okrugda qanchadan qancha korxonalar bor. Qaqrab yotgan yerlar davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan Urgut erkin iqtisodiy zonasi bo'ldi. Biz bu loyihalarni qo'llab-quvvatlaymiz, yoshlarni qo'llab-quvvatlaymiz. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi a'zosimiz. Shuning uchun biz tadbirkorlik rivojlantirishni tarafdorimiz va bizni Urgutimizda qanchalik korxonalar ko'p ochilsa, qanchalik rivojlansa, biz bundan qo'llab-quvvatlaymiz va qonuniy jihatdan himoya qilishga ham tayyormiz. Bugun odamlarimizni ham fikrlash darajasi, saviyasi yaxshi tomonga o'zgardi. Hozir o'ziga ber demayapti. Butun omma ko'pchilikni qiynaydigan muammolar bo'yicha yondashyapti. Yo'limizni yaxshilab bering deydi yoki elektr energiyasidagi uzilishlar masalasi, tabiiy gaz masalasi, hamma masalalarda bo'ladi. Bular bir tomon bo'lsa, ta'lim bo'yicha masalalar, men o'zim shu yo'nalishda faoliyat yuritganligim uchun ko'proq maktablarga borganimizda uchrashuvlarda shu bo'yicha murojaatlar bo'ladi. Maktablarimizdagi mana 2 koeffitsentdan ortiq ishlaydigan 15 dan ortiq maktabimiz bor. 2 koeffitsent degani bu 3 smenada ta'lim tarbiya beradi degani. Bunday maktablarga yana qo'shimcha binolar kerakligi. Mana yangi quriladigan 3 maktabga kirdik bugun. Yangi tayyor bo'lganiga ham kirdik. Mana shu holatlar qurilish yo'nalishi bo'yicha ham shu takliflarim bor edi. Mana 2 qavatli doimiy bir xil ko'rinishdagi maktablarni tavsiya qilishadi. Endi shu qandaydir o'rganish holatiga tushib qolganmi? Men tavsiya bergan bo'lardim. Endi Urgut tumanida ayniqsa aholi bir-biriga zich joylashgan. Yer muammo. Bir qarich yer ham bo'sh topa olmaysiz. Endi maktab yangi qurilyaptimi? 2 qavat emas, shuni 3 qavat, 4 qavat qursa ham buni imkoni bor-ku. Keyingi yillarga o'sha maktablarimizni qamrov darajasiga ko'proq uzoq yillar xizmat qiladi degan masala ham yo'q emas. Shu o'rinda qayd etish joiz. Xalq noiblarining deputat mahallada loyihasi doirasidagi mazkur amaliy ishlari saylovchilarga yelkadoshlik, hamfikrlilik, ko'makdoshlik, mas'uliyatlilik fazilatlarini o'zida ifoda etadi.